alhamdulillah vassalatu vassalomu ala rasulilloh amabad duo bobidan biz degan joyga yetib kelgan edik azon va iqoma ya'ni takbir aytishlik paytida va ularning ikkalasini o'rtasida va shom azonida aytiladigan narsalar ya'ni azon aytganda nima aytilishi kerak azon aytganda va takbir aytganda iqoma aytganda nimani aytish kerak va ikkalasini o'rtasida azon bilan takbir o'rtasida aytilayotgan duolar va shom namozida aytilayotgan duolar ravo amr ibn as roziyallohu anhu imom muslim va undan boshqalar rivoyat qilgan hadis sharifda amr ibn os roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi annahu samia an nabiya sallallohu alayhi vasallam زاد شريف غنبار صلى الله عليه وسلم إشتلر يقول صلى الله عليه وسلم أتر إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي فإن من صلى علي صلاة صلى الله عليه بها عشرا ثم صلّ الله ليل وسيلة فإنها منزلة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله وأرجو أن أكون أنا هو Sa al payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam aytadilar agar muazzindan eshitsanglar xuddi eshitganinlaringdek takrorlanglar dedilar ollohu akbar desa allohu akbar deysizlar ollohu akbar desa allohu akbar ya'ni to'rt marta ashadu alla ilaha illalloh xuddi shu muazzinni aytgan gapini aytinglar keyin menga salovat aytinglar ya'ni Allohumma solli ala Muhammadin va ala ali Muhammad ala ala Ibrohim Ibrohim va ali innaka Hamidum Majid yoki sollolohu alayka ya rasululloh yoki sollollohu alayhi yoki ala muhammad sallallohu alayhi vasallam mana shunday salovatlar aytiladi kimki menga bitta salovat aytsa alloh taolo unga 10 ta salovat qilib qaytaradi deb aytdilar Alloh unga 10 marta salovat aytadi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bir marta salovat aytgan kishiga mukofot ollohning salovati qayerdayu bizni salovatimiz qayerda biz agar ixlos bilan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bir marta salovat aytsak alloh taolo bizga o'n marta qilib qaytaradi faraz qiling o'n marta aytsak yuz marta alloh taolo salovat aytadi ya'ni allohning salovati bizga rahmat bo'lib tushadi keyin menga vasilani so'ranglar ollohdan dedi vasila payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga so'raladi chunki u vasila jannatda bir manzildir dedilar u ollohning bandalaridan bir kishi bir banda uchungina lozim bo'ladi dedilar jannatda bir maqom borki bu maqomga bitta odamgina loyiq bo'ladigan maqom bor mana shu maqomda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va ibrohim alayhissalom ikkalasiga nomzod qo'yiladi degan hadislar bor men va ibrohim alayhisalom ikkalamiz nomzod bo'lamiz va men o'sha bo'lishligini umid qilaman dedilar menga vasilani so'ranglar chunki u jannatda bir manzildir u Allohning bandalaridan bitta bandagagina lozim bo'ladi dedilar va arju an akuna ana huwa. men o'sha odam bo'lishimni umid qilaman dedilar ya'ni dunyoda eng martabasi oliy bo'lgan kishilar kim payg'ambarlar payg'ambarlar ichida martabasi eng oliy bo'lganlar ulul azm 5 ta payg'ambar bu payg'ambarlar ichidan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam va ibrohim alayhissalom ikkalasi davogar bo'lib chiqadi bu davogarda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam men o'sha joyni egasi vasilani egasi bo'lishimni men umid qilaman dedilar kimki menga vasilani so'rasa unga shafaat tushibdi dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam qiyomatda shafaat qiladi uni shuning uchun payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga vasilani so'raymiz Ya'ni Allohumma robba tamma qoima ati Ati Muhammadanil Muhammadanil vasilata vasilata wal wal deb so'raymiz. ya'niati Muhammad sollallohu alayhi vasallamga vasilani va fazilatni bergin deb so'raymiz bu vasila jannatdagi bir maqom bir manzil bitta odamgagina lozim bo'ladi وكيفية دعاء الوصيلة كما ورد في البخاري وصلاة دعاء كيفية إمام بخاري يقول حديث سبب لك. جبر جابر رضي الله عنه دا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال پیغمبرنا صلى الله عليه وسلم قال من قال حين يسمع النداء اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوصيلة والفضيلة وبعثه مقاما محمودا الذي وعدته من شرجة من بخاري كليا ووفي رواية البهقى بهقدين إنك لا تخلف الميعاد بجانبهم كليا إلا حلت له شفاعة يوم القيامة كم كيد الار ندعى أذن اجسا اتساكي اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة <muchamadanil> desa buxoriyning rivoyati va imom bayhaqiyda keldiki rivoyati ham keldi mana shunday desa unga qiyomat kunida meni shafoatim tushadi dedilar payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bir kishini shafoat qilsa qanchalik yaxshi odam shafoatga muhtoj bo'ladi qiyomatda do'zaxdan qutulib qolay deydi jannatga kiray deydi mana shunday qattiq qaltis o'rinda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shafoat qilsa qanchalik yaxshi. Allohumma yaxshitama ma'nosi ey parvordigor bu to'la da'vatning robbisi mana shunday to'la duo qilishlikning robbisi qoima, qoyim turgan namozning robbisi t muhammad sollallohu alayhi vasallamga vasilani va wa fazilatni bergin vasila jannatdagi bir maqom dedik val fazila o'z fazlingni bergin va mahmudaatta Sin muhammad sollallohu alayhi vasallamni o'zing va'da qilgan maqom mahmud maqtalgan maqomda tiriltirgin ya'ni maqtalgan maqom qiyomatdagi shafoat maqomi yoki jannatdagi eng oliy maqom payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamni maqtalgan maqomda tiriltirgin qiyomatda hech kim shafaat qila olmay turadi hamma odam shafaatga muhtoj hamma odam alayhissalomdan boshlab shafaat qiling bizni deb so'rab keladi oxiri payg'ambarlar muhammad sallallohu alayhi vasallamni aytadilar va payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ha men shu shafoatni egasiman deb shafaat qiladilar va shundan keyin birinchi bo'lib payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ummati abu bakr roziyallohu anhu hisob qilinmasdan olib kirib ketiladi umar anhu ni birinchi bo'lib taroziga qo'yiladi va undan keyin boshqalar ham taroziga qo'yilib o'tib ketadi hamma payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ummati shafoatga loyiq bo'lgan ummati do'zaxga kirmasdan o'tib ketadi yana bir qancha ummatlar bor ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning ummati ular dozoqqa tushib qancha kuyib la ilaha illalloh Muhammadur rasululloh deb bir marta aytib qolgan yoki qalbida ozroq g'ubor bo'lganlarni ham do'zaxda azob yib turgan joyda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam shafot qilib olib ketadilar bayhaqiing rivoyatida tukhliful mi'ad sen ey robbim va'da qilingan narsaga xilof qilmaysan deb aytdilar shunda qiyomat kunida mening shafotim tushadi dedilar bu duoni sekrroq qilib aytamiz Allohumma رب هذه الدعوه التامه اللهم رب هذه الدعوه التامه والصلاه القائمه والصلاه القائمه ات محمدا الوصيله والفضيله ات محمدا الوصيله والفضيله وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته امام بيهقي روايته انك لا تخلف الميعاد ما شكل ده كيلد امام مسلم والترمذي سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه ده روايت قلاده صلى الله عليه وسلم ايتلار من قال حين يسمع المؤذن وانا اشهد ان لا اله الا الله لا ش... وحده لا شريك له. وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولا غفر له ذنبه وعند مسلم غفر الله ذنبه ذنبه إمام مسلم وإمام ترمذي رواية قل جن أبو سعيد الخدري رضي الله عنه ده رواية قل صلى الله عليه وسلم هتلا كم كي يعني مؤذن الله أكبر أزن إدك وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله رضيت بالله ربًا وبالإسلام دينًا وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولًا د غفر له ذنبه من جناح كيشرلادد الار جناح كيشرلاد ما نشوف يعني وأنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له va men guvohlik beraman ibodat qilinayotgan zot yolg'iz ollohdir unga hech qanday sherik yo'qdir va anna muhammadan abduhu va rasulu muhammad sollallohu alayhi vasallam ollohning bandasi va rasulidir mana bu ikkita maqom payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga yetarlicha kifoya qiladigan maqtovdir ollohning bandasi va ollohning rasuli ollohning bandasi bo'lishlik bu bir qiyin narsa olloh meni bandam faloncha desa unga qancha qanchalik ham bu ne'mat bo'ladi va undan tashqari payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam rasul Allohning rasuli deb ham ismlanyapti Allohning bandasi va rasuli deb ismlandi roditu billahi robban Allohni rob bo'lishligiga ya'ni rob degani tarbiya qilib turuvchi zot Allohni tarbiya qilib turuvchi ekanligiga rozi bo'ldim va bil islami dinan islomni din ekanligiga rozi bo'ldim dunyoda dinlar juda ko'p nasoro dini bor masih dini bor majusiy dini bor bu barcha dinlar bular ollohning huzuridagi dinemas ollohning huzuridagi din u bitta din u islom dini islomni din bo'lganligiga rozi bo'ldim va muhammad sollallohu alayhi vasallamni rasul elchi bo'lganligiga rozi bo'ldim Dib aitsa Alloh taolo g'ufira lahu zambi gunoh kech zambu gunohsi kechiriladi deb aytildi. Va Muslimning rivoyatida esa g'afarallohu zamba gunohni Alloh kechiradi deb aytdi. Mana shu va ana ashhadu an la ilaha illalloh wahdahu la sharika lah va anna Muhammadan abduhu va rasuluhu raditu billahi robban va bil islami dinan va bi Muhammadin sallallohu alayhi va sallam allah desa Alloh taolo gunohni kechirib yuboradi. Zamba degani barcha gunohlarni <laughs> kechiradi deyapdi. hamma gunohlari kechiriladi onadan yangi tug'ilgandek bo'lib qolishlik insonga qanday ham yaxshi narsa sekinlashtirib aytamiz va ana ashhadu an la ilaha illallohu wahdahu la sharika la va ana ashhadu an la ilaha illallohu wahdahu la sharika la va anna muhammadan abduhu va rasuluhu. va anna muhammadan abduhu va rasuluhu. رضيت بالله ربًا، رضيت بالله ربًا، وبالإسلام دينًا، وبالإسلام دينًا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولًا، وبمحمد صلى الله عليه وسلم رسولًا. من شنيدسه؟ هل طلقو نهارني كشراده؟ ابن سني أناس رضي الله عنه أتدلر. فيهم برهم صلى الله عليه وسلم قال اذا سمعتم المؤذن يُؤَذِّنُ فقولوا اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك واتم علينا بنعمتك من فضلك وَجَعَلْنَا من عبادك الصالحين انس رضي الله عنه رواه قيل صلى الله عليه وسلم айтлар اگر مؤذنն اللهم اللهم افتح أَقْفَالَ قلوبنا بذكرك tajmasiey parvardigor o'z zikring bilan bizlarning qalblarimizni qulflarini ochgin ey robbim o'zingni zikring bilan bizni qalblarimizni qulflarini ochgin vva o'z fazlingdan bizga ne'matingni to'la qilib bergin allohning fazli juda kengki xohlaganga xohlagancha fazlini beradi bir odamga ko'proq fazl berib ikkinchisiga kamroq fazl bersa u zulm bo'lmaydi Fazl Alloh tomonidan xohlagancha beriladigan narsa bir odam nimaga menga ham shuncha fazl berdi deb aytishga haqqi yo'q bizga ne'matingni to'la qilgan o'z fazlingdan va min o'zingning solih bandalaringdan qilgin -mmm bizni deb duo qilishik sekinlashtirib aytamiz اللهم يعني اللهم افتح أقوال قلوبنا بذكرك اللهم افتح أقفال قلوبنا بذكرك وأتمم علينا نعمتك من فضلك وأتمم علينا نعمتك من فضلك وجعلنا من عبادك الصالحين وجعلنا من عبادك الصالحين mana shunday deb duo qilgan edilar payg'ambarimiz sallalloh alayhi vasallam agar eshitsalar kimki nozni eshitsa mana shunday deb duo qilsin deb aytgan edilar azon aytuvchini eshituvchi odam xuddi shunday qilib aytishi kerak lekin hayya ala solah va hayya ala aha la habla vala quvvata illa billah deb turiladi bu boshqa hadislardan keyin keladi hali hayya ala solah degan hayya ala solah deganda la habla vala quvvata illa billah deyiladi hayya ala solah la quvvata illa billah hayya <hye> ha al falah deganda ham la hula wala quvvata illa billah deyiladi hayya ala alal falah ikki marta aytganda ham ikki marta la hulla wala quvvata illa billah deyiladi deb bomdodda aytgan vaqtida sadoqta va barorta deb aytiladi minan sadoqtaolatu deganda sadoqta va bararta deyiladi sadoqta degani to'g'ri aytding degani bararta degani rost ish qilding degani ويقول صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة الصلاة خير من النوم و صلى يعني الله عليه وسلم الصلاة خير من النوم دب راس كبر دب ايت الله ده وقت بعض الله و ما دامت السماوات والارض وجعلني من صالحي اهلها دب بعض علماء لر طبعا يعني أقامها الله و ما دامت السماوات والارض alloh taolo namozni qoim qilsin va doim qilsin modomiki osmon va yer doim turar ekan olloh taolo doim va qoim qilsin va meni uning ahlini solih kishilardan qilsin ya'ni namoz ahlini solih kishilardan qilsin deb duo qilishlikni ba'zi ulamolar yaxshi deb ko'rganlar bularning barchasi hadislarda kelgan deb aytilgan yana shom azoniga ziyoda qilib aytiladiki ترميزير واحد خليان أم سلمة ونامزدان علمني رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقول عند أذان المغرب رسول الله صلى الله عليه وسلم من جاء أذان مغرب يعني شام أذاننا أتكم أت ما لقيم من اللهم هذا إقبال الليلك وإدبار النهارك وأصوات دعاء دعائك وحضور صلواتك أسألك أن تغفر لي ما نشلديب أت شنو صلى الله عليه وسلم usalom onamizga o'rgatdilar imom termiziy rivoyati ya'ni Allohumma hadza hada laylik. parvardigor bu kechangning bizga boqib kelishligi va idbaru nahorik va kunduzingni bizdan ketishligi, ya'ni shom vaqtida aytilyapti va aswatu duatik va singa duo qiluvchilarning ovozlari duo qiluvchilarning ovozlari va huduru salovatik ve namazlarını hazır buluştuğu. As'alu an tağfir ali, sinden mini keçirme deb süreyman. Dib hada gelirler. Allahümme hâza iqbalu leylik. Sikirler şirketi yapız. Allahümme hâza iqbalu leylik. Ve naharik. Ve naharik. Ve asvatu duatik. Ve asvatu duatik. va huduru salovatik va huduru salovatik asaluka an asaluka an tag'fioli ikkita azon va iqoma o'rtasida duo rad qilinmaydi duolar ijobat bo'ladi imom termiziy rivoyat qiladi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan yuraddu baynal azani iqoma duo azon va takbir o'rtasida qaytarilmaydi dedilar azon aytilgandan keyin to takbirgacha duo qilsa kimki duo qilsa shu duo qaytarilmaydi shunda qoli famaza ya rasululloh nima deb duo qilamiz ey rasululloh deganlarda de, sallallohu deganlarida dunyo va oxiratda ofiyat badan tinchligini va mol tinchliklarini Allohdan so'ranglar dedilar eng yaxshi narsa badan va mol tinchliklari iymondan keyingi ne'mat bu mana shu ne'mat ketib qolgan odamdangina bilinadi bu dunyo va oxiratda ofiyatni so'rashlikni payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'rgatdilar demak azon va iqoma o'rtasida ya'ni azon bilan takbir o'rtasida duolar rad qilinmaydi ya'ni kim duo qilsa ko'tarilib ketishi bilan urib tushirib yuborilmaydi duolar to'g'ri ollohga ko'tariladi shu vaqtida alloh taolodan ofiyat tinchligini so'rashlikka buyurdilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ana shu yerda payg'ambarimiz biz hadislarga yakun yasadik va musulmon kishidan azon paytida aytilayotgan bir qancha talab qilingan ishlar haqida inshaalloh keyingi darsimizdan davom etamiz. sallallohu alayhi Va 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 alihi Muhammadin ashabihi ajma'in.